Assalomu alaykum qadrli Pavlona ishtixbozlari. Hozir bugungi video polizni bo'ladi hamma uchun. Videoni o'tkazmasdan obuna bo'lib ko'rasizlardan umiddamiz. Videomiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib o'zlaringizning fikrlaringizni kommentariyalarga qoldirishingiz mumkin. Xo'p, mana Pavlona daraxt ko'chatlari kavlanganidan keyin mana qilib tomirlarini kesib olinadi. Keyingi partiya ko'chirish, ko'katirish uchun bahorgi tayyorgarlik bu. Endi buni dorilash birinchi usuli, xo'p, chirishga qarshi dorilash deb ko'pchilik pavlonachilar aytadi. Bu sekret deb 2-3 pavlona xo'p, pavlona O'zbekiston, pavlona olami ikozaminga telefon qildim. Qanaqa dorimni dorilanadi deb so'raganimda buni ayta olmaymiz. Buni bizadan olgan bo'lsangiz, ko'chatdan bizadan olgan bo'lsangiz yoki tomirdik bizadan olgan bo'lsangiz aytardik. Aytmaymiz deb javob qaytarishdi. Endi shuni men o'zim topdim, izlab, axtarib, o'rganib, har xil rossiyskiy informatsiyalardan, Rossiya o'sha pavlona yetishtirgan informatsiyalardan topdim. Mana bu qizil dori bo'ladi. Bu dorini hozir necha 100 mg oldim. Buni xullas 10 mg 10 litr suvga aralashtiriladi. Endi bu dorining nomi Maxim deb nomlanadi. Finlandiyadan keltirilgan dori ekan. Xo'p, Xitoydagi bor, keyin Germanskiy bor. Buni Germanskiy Xitoydagi bo'ladi. Xo'p, mana ozgina suvga mana shpritsga tortib olinganini qo'shaman. Va buni yaxshilab aralashtirib mana shunday dorini yaxshilab aralashtirib olib, bu yaxshi nimasidan. Xullas, firmasi yaxshi, ishonchli firma. Buni hozir mana shularni dorilash boshlaymiz. Bitta solib qaytarib olib, yana plyonkasiga qo'yiladi. Hozir qani qizim, yo'dan qani sol. Sochimas. Tomirlar sol. Malades. Qani boshla. Malades ana. Qani sol qizim. Mana tomirdim. Ana tomirladi, dorilashdi. Yosh kelajagi bor qo'llardan boshladik. Qani. Ana. Mana yaqinroqdan olib. Yaqinroqdan olib. Hammalaringiz otasiga yordam beryapsiz-da, qizim, asal qizim. Bog'chadan borib keldi, ana bog'chadan keyin dadaga qarashapti. Ha? To'g'rimi? Keyin nima bo'ladi qizim buni? Nima qilamiz? Pavloniyadan ko'chatlar qilamiz, ha? Mana hozir sekretini aytib o'tdim, globalni sekreti birinchi o'rinda. Endi ikkinchi sekreti. Buni ko'pchilik biladi, bilmaydi. Mana bu gumi degan, mana fikser qilsin, gumi degan dori bu. Bu mana bu xo'p. Mana dori xo'p, mana Maxim degan doridan dorilagandan keyin ozgina nima qilib, keyin gumi degan doriga mana bu yerga buni 2-3 soat mobayniga botirib qo'yiladi. Bundan keyin bir kundan keyin bir tanasiga singolgandan keyin yoyib qo'yib singolgandan keyin mana bunga gumi degan doriga bitta suvga botirib buni ko'katirishga qo'yamiz. O'z ko'katirish uchun mana nima qilib pesokka taxlo olingan, o'zi qo'yilgan, ichi bug'lanayapti, issiq yaxshi. Napalnitni plyonka yana teplitsani ichiga bo'lyapti bu hozir proses. Mana shu teplitsani ichiga nasib bo'lsa mana shu yerlarni to'ldirib, pavloniyani stakanlarini taxlab chiqib, suv berib ko'katiramiz. Videoni davomiga keyingi videolar nasib bo'lsa shu haqida bo'laveradi. Endi obuna bo'lmaganlar, do'stlar, bittadan obuna bo'lib qo'ysangizlar, mana yangi videolarimiz birinchidan bo'lib sizlarga yetib boradi, SMS bo'lib tarzda yetib boradi. Obuna bo'lib sizlardan like bosish yoki nima qilish sizlardan pul talab qilmaydi. Sizdan oddiy usullardan birini o'rgatyapmiz. Uy sharoitida bo'ladigan narsa. Hammada bor narsa idishlar va nimalar. Mana buni endi Vit aptikada qayerdan topsa bular, Vit aptikadan Maxim degan dori. Men mana shu videoni burchagiga qo'yib ketaman, o'sha idishini
rasmga olgandim magazinda. O'shanisini qo'yib ketaman. Bemalol o'sha screenshot qila olish lozim mumkin, yo yozib olish lozim mumkin. Videoni screenshot qila olish lozim mumkin. Keyingi mana shu videolarni sizlarga foyda keltirsa, qandaydir darajada sizlarga foyda keltirgan bo'lsak, biz xursandmiz. Endi ildiz tomirlar kerak bo'lsa, bizaga murojaat qilishingiz mumkin. Ishonchli FT, Ember, Shanton navlaridan ishonchli navlaridan bor. Agar zakaz ham olyapmiz, mana shular stakanga ko'katirib, bir oylik ko'chat qilib sotiladi. Ko'chatlari ham nasib bo'lsa o'tkazganimizdan keyin zakazlarga hozirdan zakaz berib qo'yishingiz mumkin. Bizaga ancha cheksiz zakaz olamiz. Kimga qancha plantatsiya qilmoqchi bo'lsa, bemalol maslahat qilib, murojaat qilib. Hozir anchagina nimalarni qo'ydik, yana hali tomirimizni tomizamiz, uni hali kesib ulgurganimiz yo'q. Juda ko'p hali ildiz qalamchalar. Bo'ldi. Qattiq nafas oling. Mana buni dorlashda sil sinovatlari yoshirib kelingan, o'rgatamiz degan sil sinovatlarini sizga ochiq-oydin aytib o'tamiz. Sababi bu sir emas bu. Bilgandan keyin xo'p, sir qachon sir bo'ladi? Bir inson bilsa sir. Uni 2-3 inson bilsa u sir emas. Mana oddiy, bundan murakkab joyi yo'q. Bu palona yetishtirish uchun unchalik xo'p, avia texnikalar o'rgatamiz, o'rgatish xo'p. Etapma-etap qilib olinadigan narsa. Etapma-etap bu agro texnikalari masalan, dorilandi, xo'sh, jayratib qo'yildi, qurigandan keyin yana bir dorilab, gumi dori bilan, gumi dori emas, ozuqa, gumi suvi, mana bu gumi. Bu ozuqa yaxshi ko'karish uchun, o'sha pinnik otishini rivojlantirish uchun hamda xullas mana o'simliklar uchun ozuqa vazifa bajaradi. Buni hech qanday ximiyasi yomon joyi yo'q. Insonga yoki nimaga zarar joyi yo'q buni. Xullas, shu do'stlar, videoga like bosib, bittagina podpisatsiya bo'lsangiz unutmanglar. Keyingi videolarimizda birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muvaffaq bo'lasizlar. Hammaga rahmat.